Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xorazm viloyatiga tashrif buyurdi. Tashrif davomida Urganch shahrida buyuk sarkarda va davlat arbobi Jaloliddin Manguberdi haykalining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Shuningdek, prezidentimiz Urganchda Al-Xorazmiy shaharchasi qurilishiga ramziy tamal toshini qo'ydi. Urganch shahrida buyuk sarkarda va davlat arbobi Jaloliddin Manguberdi haykalining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda davlatimiz rahbari ishtirok etdi. Ma'lumki, prezidentimizning taklif va ko'rsatmalari asosida Jaloliddin Manguberdining salobatli haykali bunyod etildi. Mamlakatimiz rahbari tadbirda jamoatchilik vakillari bilan birgalikda haykalni tantanali ravishda ochdi. So'ng davlat madhiyasi yangradi. Prezidentimiz o'z nutqida Jaloliddin Manguberdining ulug' fazilatlari tarixda tutgan o'rnini alohida e'tirof etdi. Jaloliddin Manguberdi el-yurt istiqloli uchun kurashgan. Shu yo'lda aziz jonini qurbon qilgan ajdodlarimizning buyuk namoyondasidir. Ona yurtga muhabbat va sadoqat, or-nomus va shon-sharaf bobida Jaloliddin Manguberdiga teng keladigan ulug' shaxslar dunyoda kamdan-kam uchraydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Marosimda so'z olganlar Jaloliddin Manguberdining Urganch shahri markaziga o'rnatilgan mazkur haykali vatanga muhabbat va sadoqat, jasorat timsoli sifatida qalblarga g'urur, iftixor baxsh etishini ta'kidladilar. Shundan so'ng Milliy gvardiya faxriy qorovul batalyoni shaxsiy tarkibi Jaloliddin Manguberdi marshi sadolari ostida monument oldidan tantanali marsh bilan o'tdi. Harbiy vertolyotlar musaffo osmon uzra vatanimiz bayrog'ini hilpiratdi. Prezidentimiz Jaloliddin Manguberdi haykali poyiga gulchambar qo'yib hurmat bajo keltirdi. Marosimda keng jamoatchilik, vazirlik va idoralar vakillari, Xorazm ahli, yoshlar ulug' sarkarda haykali poyiga gul qo'yib o'zlarining ehtiromlarini namoyon qildilar. Davlatimiz rahbarining g'oyasi va tashabbusi bilan Urganch shahrida endilikda buyuk alloma ajdodimiz Al-Xorazmiy bobomiz nomi bilan ataladigan zamonaviy shaharcha barpo etiladi. Prezidentimiz bugunning o'zida ushbu shaharchaning qurilish maydoniga ham tashrif buyurdi. Qurilishning ramziy tamal toshini qo'ydi. Shu munosabat bilan bo'lib o'tgan tadbirda mamlakatimiz rahbari Al-Xorazmiy shaharchasi Xorazmning tarixiy va zamonaviy timsoliga voha ahli va mehmonlar, chet ellik sayyohlarning sevimli maskaniga aylanishini alohida ta'kidladi. Bu yerda Xorazmiy bobomizning muazzam haykali o'rnatiladi. Shuningdek, ulug' ajdodimiz nomidagi yangi universitet, uning qoshida esa iste'dodli bolalar uchun ixtisoslashgan maktab, Al-Xorazmiy markazi, texnopark, tibbiyot markazi, turar joylar va boshqa muhim obyektlar qurilishi rejalashtirilgan. 15 avgustda boshlangan Army 2022 8-chi xalqaro armiya o'yinlari yakunlandi. O'zbekiston mudofa vazirligi bu safar mazkur nufuzli xalqaro armiya o'yinlarining 20 ta yo'nalishda ishtirok etib, Rossiya Federatsiyasidan so'ng faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Mazkur musobaqalarda harbiylarimiz 7 ta oltin, 10 ta kumush va 5 ta bronza medallarni qo'lga kiritib, 22 ta shaxsiy hamda jamoaviy rekordlarni qayd etishdi. O'zbekiston bu yil armiya o'yinlarining 5 ta yo'nalishiga mezbonlik qilgan bo'lsa, hamyurtlarimiz ularning barchasida birinchilikni qo'lga kiritdi. Forish tog' poligonida qurolsoz usta, dala oshxonasi va xavfsiz muhit musobaqalarining yakuniga bag'ishlab tantanali tadbir tashkil etildi. Tadbirda so'z olganlar 8-chi xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston mezbonlik qilgan yo'nalishlar yuqori saviyada tashkil etilgani va adolatli baholanganini ta'kidladilar. Harbiy orkestrning jangovar musiqa sadolari ostida faxriy qorovul, musobaqa hakamlari va ishtirokchilar saf tortdilar. Taqdirlash marosimi boshlanib, barcha jamoalar ishtiroki e'tirof etildi. Medallar va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Dalashxonasi 7 ta bosqichli iborat bo'ldi. Har bitta bosqichda birinchi bosqich, ikkinchi bosqichdan 7 bosqichcha hammasidan birinchilikda, birinchida bo'lib keldik. Albatta bu yutuq, jamoamiz yutug'i. Buning uchun o'sha otish tayyorgarligi bo'yicha trenerlarimiz, o'zimiz maxsus tayyorgarlik bo'yicha bo'lgan murabbiylarimiz hammasiga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Army 2022 8-chi xalqaro armiya o'yinlarining Forish tog' poligoni va Sazagan poligonida o'tgan musobaqalar yakuniga bag'ishlangan tantanali tadbir konsert dasturi bilan davom etdi.
Guliston shahri Sirdaryo viloyatining ma'muriy markazi sifatida har tomonlama rivojlanib bormoqda. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yillik bayram arafasida esa yana bir inshoot foydalanishga topshirildi. Albatta, shaharning, demak, janubiy kirish darvozasi bo'lgan M34 Toshkent-Dushanbe avtomobil yo'lining 121-kilometrdagi temir va avtomobil yo'llari ustidan o'tgan yo'l o'tkazgich quruvchilar tomonidan qaytadan barpo etildi. Uning ochilish marosimidan muxbirimiz xabar beradi. Davlatimiz rahbarining Sirdaryo viloyatiga tashrifi chog'ida M34 Toshkent-Dushanbe avtomobil yo'lining 121-kilometrdagi temir va avtomobil yo'llar ustidan o'tgan janubiy yo'l o'tkazgichni mukammal ta'mirlab, zamon talabiga moslashtirish yuzasidan topshiriq va ko'rsatmalar bergan edi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi arafasida nosoz holatga kelib qolganligi uchun harakat to'xtatilgan. Mazkur ko'prik qayta qurilib foydalanishga topshirildi. Shaharga bitta ko'prikdan kirib, bitta ko'prikdan chiqilardi. Mana endi bo'lsa xohlaganini masalan bittasidan kiradi, bemalol Toshkentga ketayotganlar narigi ko'prikdan bemalol chiqib ketaveradi. Mana shu bo'layotgan ishlar masalan inson qadri uchun, xalqimizning farovonligi uchun mana bu qilinayotgan ishlarni ko'rib xursandmiz. Mana bu Sirdaryo viloyatiga qurgan ko'prigimiz 121-kilometrdagi bu yer ostidagi fundament ustunlaridan tashqari hamma tomonlarga e'tiborli qaratilib, zamonaviy texnologiya asosida qurilgan. Oldingi qurilgan ko'priklarning muddati 50 yil bo'lsa, hozirgi 70 yil, 80 yil tashkil qilinadi. Sababi bu Sirdaryo viloyatida yer sho'rligini inobatga olinib, zamonaviy betonlar, yaxshi ustunlar qo'yilgan, armaturalar, diametr va qalin armaturalar ishlatilgan. Zilzilaga bardoshligi ancha yuqori. 1 yil 3 oy davomida qurib bitkazdik. Ko'prikning uzunligi 235 metr, eni esa 22 metrni tashkil etib, 13 tonnagacha yuk ko'tarish quvvatiga ega. Undagi ikki tasmali avtomobil yo'lida bir kunda 50 mingdan ortiq transport o'tkazish imkoniyati mavjud. Nigora Imomqul va Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo, yoshlar. Sud huquq tizimini advokatsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Sud ishida advokatlarning nomiga qatnashishiga yo'l qo'ymaslik ularning mavqeini mustahkamlash maqsadida qonunchilik takomillashtirilmoqda. O'zbekiston Respublikasining isloq qilinayotgan konstitutsiyasi 116-moddasida advokat faoliyatiga aralashmaslik prinsipi o'z aksini topmoqda. Ushbu modda yana nimalarni nazarda tutadi? Bu haqda Azizaxon Ilasxonova ekspertdan intervyu oldi. 2022 yil 1 yanvar holatiga ko'ra respublikamizda jami 2051 ta advokatlik tuzilmalari mavjud bo'lib, ularda 4211 ta advokat faoliyat yuritmoqda. Bu esa har 8500 nafar aholiga bitta advokat to'g'ri kelishini anglatadi. Bu juda past ko'rsatkich. Nima uchun advokatlar kam? Turli xil obyektiv, subyektiv sabablar bo'lishi mumkin. Nimaga? Nimaki bizda huquqiy tizimimiz shunaqa bo'lgan, ya'ni bizning huquqiy tizimimiz endi an'anaviy ravishda Romana German huquqi oilasiga mansub hisoblanadi va g'oya shunday iboratki, Romana German inkvizitsion odil sudlov, ya'ni jazolovchi tizim g'oyalarga asoslanganda, lekin hozirgi paytda bizda nima deymiz, huquqni tiklovchi tizim. Bu ko'proq g'arb davlatlari rivojlangan anglosakson davlatlari tizimida mavjud va ularda advokatlar soni juda ham ko'p. Lekin ularda ham ma'lum bir cheklovlar bor. Lekin cheklovlar advokatlarni o'sha uyushmalarining o'zi tomonidan o'rnatiladi. Konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishga ko'ra, advokat shaxslarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha o'z kasbiy vazifalarini amalga oshirayotganda, uning faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmaydi. Amaldagi konstitutsiyada advokatura faoliyati umumiy deklarativ ravishda ko'rsatilgan, ya'ni fuqaro o'z huquqlarini himoya qilishda advokatlar orqali himoya qilinishi mumkinligi belgilangan. Hozirgi paytda bu norma konkretlashtirib, bir nechta asosiy jihatlar kiritilmoqda. Birinchisi, har bir fuqaro O'zbekiston Respublikasi fuqarosi malakali yuridik yordamga ega bo'lish huquqi belgilanmoqda. Mabodo shaxsda imkoniyat bo'lmaydigan bo'lsa, davlat fuqaroga bepul yuridik xizmat ko'rsatish, ya'ni advokatlik yordamini ta'minlab berish majburiyati yuklatiladi. Bundan tashqari yana alohida advokatura fuqarolik jamiyati instituti sifatida mustaqilligi va o'zini boshqarishga asoslanishi mustahkamlanmoqda. Advokatlar faoliyatiga to'sqinlik qilish uchun javobgarlik o'rnatildi. Mana hozirgi paytda jinoyat protsessual kodeksida mana shunga o'xshash normalar kiritildi. Ya'ni bironta davlat organi
advokatda, tergov organi, sud organi advokatda faoliyatini cheklashga vakolati yo'q hisoblanadi. Sud huquq tizimida advokatura kuchaytirilarkan, sud jarayonida advokatning mavqei prokurorniki bilan amalda teng ko'rilishi, uning fikrlari, keltirgan dalillari inobatga olinishi lozim. Advokatlarning mustaqilligini ta'minlash maqsadida advokatlik faoliyatini litsenziyalash jarayoni soddalashtirildi. Hozirgi paytda shu advokatlarga litsenziya berish tartibi ancha yengillashtirildi, xalqaro standartlarga muvofiqlashtirildi va adliya organlaridan faqat bittagina vakil davlat organi sifatida mana shu litsenziya berish jarayonida faoliyat ko'rsatadi. Advokatlik faoliyatiga aralashishni taqiqlashning konstitutsiya bilan mustahkamlab qo'yilishi, advokatning mustaqil ish yuritishi, aybsiz insonlarning javobgarlikka tortilishining oldi olinishiga asos bo'lishi kutilmoqda. Azizaxon Ilyosxonova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Avgust oyi doimgidek talaba bo'lish istagida bo'lgan yigit-qizlar uchun mas'uliyatli palla. Natijalar e'lon qilingandan so'ng esa ular biroz bo'lsa-da erkin nafas ola boshladilar. Kimdir budjet asosida, yana kimdir esa to'lov shartnoma asosida o'qishni davom ettiradi. Albatta, bu borada talabalikka qabul qilingan yoshlar va ularning ota-onalari uchun yana bir yengillik berildi. Ya'ni ular to'lov shartnoma pulini ortiqcha ovoragarchiliklarsiz elektron tarzda amalga oshirishlari mumkin. Muxbirimiz Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligida bo'lib, ushbu tizim haqida batafsil ma'lumot oldi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022-2023 o'quv yilida davlat oliy ta'lim muassasalarining barcha bosqich talabalari uchun to'lov kontrakt miqdorlari oshirilmaydi. Shuningdek, birinchi bosqichga tavsiya etilgan talabalar yangi o'quv yilining ilk kunidan boshlab to'lov shartnomalarini elektron shaklda, ortiqcha ovoragarchiliklarsiz onlayn olishlari mumkin. Buning uchun vazirlikning kontrakt.edu.uz platformasidan foydalangan holda shartnomani yuklab olish talab etiladi. O'tgan o'quv yili davomida tabaqalashgan to'lov shartnoma asosida tahsil olmoqchi bo'lgan talabalar T-Contract Eduz axborot tizimi orqali shartnomalar yuklab olishgan. Demak, bakalavr magistr bosqich talabalari oliy ta'lim jarayonlarini boshqarish HEMS axborot tizimi orqali demak shartnomalarni onlayn ko'rinishda yuklab olishgan. Endi biz bu platformalarni yanada takomillashtirib, Contract Eduz axborot tizimini ishlab chiqdik. Bu axborot tizimi barcha davlat tashkilotlarining axborot tizimlariga integratsiya bo'lmoqda. Xususan davlat test markazining axborot tizimiga integratsiya bo'ldi. Ya'ni mana birinchi bosqich talabalari onlayn shartnoma taqdim etishdi. Abituriyent to'g'ridan-to'g'ri to'plagan balini ko'rish mumkin bo'ladi va o'tish baliga nisbatan to'plagan balini hisobga olib tabaqalashgan to'lov shartnoma shakllanadi. Bu ham juda katta shaffoflik, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri raqamlashtirish orqali shartnomalar faqatgina axborot tizimida shakllantiriladi. Shuningdek, belgilangan o'tish balini to'play olmagan, ammo tabaqalashtirilgan to'lov shartnoma asosida o'qish istagini bildirgan talabgorlar uchun ham kontrakt.edu.uz platformasi orqali onlayn ariza berish va shartnomani onlayn rasmiylashtirishga yangi o'quv yilining birinchi kunidan boshlab imkoniyat beriladi. Ushbu axborot tizimi yangi o'quv yili davomida tegishli davlat tashkilotlari bilan integratsiya bo'ladi. Xususan, Markaziy bankning MUNIS axborot tizimi hamda Moliya vazirligining axborot tizimlari bilan integratsiya bo'ladi. Bu tizim bizga nima beradi? Bu tizimda barcha talabalar o'zini, to'lov shartnomalarini, jadvallarini, ya'ni to'lov tarixlarini to'g'ridan-to'g'ri ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Aytish kerakki, ushbu tizim mamlakatimizning turli hududlarida yashovchi ota-onalarning poytaxtga kelib vaqt sarflashi va ortiqcha xarajat qilishlarining oldini oladi. Dasturimiz davom etadi. Yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar nafaqat aholi va tadbirkorlik subyektlari uchun, balki davlat organlari va tashkilotlarning faoliyatida ham qulayliklar yaratayotganini ko'rishimiz mumkin. Ana shunday islohotlarni notariat instituti misolida ham ko'rish mumkin. Bugungi kunda fuqarolarimizning notarial idoralarda zaruriy bitim va hujjatlar qatorida ayrim ixtiyoriy bitimlarni rasmiylashtirayotganlar ana shu ishlarning natijasi deyish mumkin. Bugungi kunda Toshkent shahrida 200 dan ziyod xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslar faoliyat yuritadi. Ular tomonidan joriy yilning 1-yarim yilligida 54 turdagi notarial harakat bo'yicha jami 400 mingga yaqin ish amalga oshirilgan. Murojaatlarning asosiy qismi oldi-sotdi, hadya, avtotransport vositalarini ijaraga berish, turar va noturar joy ijara shartnomalarini rasmiylashtirish kabi notarial harakatlarni tashkil etadi. Har xil toifadagi insonlar murojaat qilishadi.
kelgan fuqarolarga iloji boricha to'g'ri yo'l ko'rsatib, qonuniy tomondan tushuntirishlar berib, kuzatamiz. Adliya vazirligimiz boshchiligida palatamiz mana hamma sharoitlarni yaratib berishyapti. Oldingidek unaqa ishlash jarayoni juda qiyin emas. Fuqarolarning ovoragarchiligi kam hozirgi kunda. Notarius elektron axborotlashtirilgan elektron tizim yo'lga qo'yildi. Fuqarolarni ovora qilmaslik maqsadida tashkilotlardan so'rovnomalarni notarius o'zi so'rovnoma berish yo'li bilan elektron tarzda oladi. Oldin ham notariusga murojaat qilganmisiz? Bundan 5-6 yil oldin murojaat qilgan edik. Oldinlari uy olib-sotib qilganimizcha hujjatlar rosa ko'p bo'lanardi. Bir oy, 2 oylab kadastrga, hamma joydan spravkalar, qarzga to'g'risida ma'lumot olib kelinadi. Hozir elektronli bo'lgan, faqat ariza topshiramiz. Hech qanaqa ovoragarchiliklar yo'q. Kommunal xo'jaliklardan spravkalar ko'tarib kelishlar yo'q. Bu yerda barcha turdagi notarial harakatlardan tashqari nikoh shartnomasini rasmiylashtirish bilan bog'liq jarayonlarga ham alohida e'tibor qaratiladi. Joriy yilning 1-yarmi holatiga 35 tana shunday shartnoma rasmiylashtirilgan. Nikoh shartnomasi bu er-xotinni mol-mulkiga bo'lgan er-xotinning o'zini majburiyatlarini, huquq va majburiyatlarini belgilovchi shartnoma hisoblanadi. Bu yerda er mulki er o'ziniki, xotinning mulki xotinning o'zini mulki hisoblanadi. Ko'pchilik oilalarimizda mana sudlarda urush janjallar, ichki ishlar xodimini aralashtirishgan, qaynona kelin munosabatlari, men to'yda rasxotini olib qolaman, to'yga qilgan xarajatimni olib qolaman, mebelini bermayman degan gap so'zlar bo'lmaydi. Ancha yengilliklari bor bu shartnomani. Hozirgi kunda murojaatlar ko'plab tushmoqda. Kuniga bitta, ikkita nikoh shartnomasi rasmiylashtirib turamiz mana. Hayotda turli vaziyatlar bo'lishi mumkin. Keksalik yoki kasallik sabab notarial idoraga kela olmaydigan yurtdoshlarimiz uchun joyiga chiqib xizmat ko'rsatish amaliyoti ham joriy etilgan. Bu esa har qanday vaziyatda ham qonuniylikni ta'minlash, nizolik holatlarining oldini olishga xizmat qiladi. Madina Umarova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar. Futbol rivojiga ulkan hissa qo'shgan Mirabror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan xalqaro o'rtoqlik turniri o'z nihoyasiga yetdi. Real va Barselonadan g'alaba, Benzema va Lewandowski'dan dubl. Navbat sport xabarlariga. Xabaringiz bor, poytaxtimizda taniqli davlat arbobi bir necha yillar davomida sportimiz, xususan futbolimiz rivoji yo'lida o'zining munosib hissasini qo'shgan Mirabror Usmonov xotirasiga bag'ishlangan xalqaro o'rtoqlik turniri bo'lib o'tdi. Musobaqaning so'nggi turida O'zbekiston hamda Tojikiston U16 jamoalari o'zaro bahs olib bordi. Paxtakor stadioni mezbonlik qilgan uchrashuvda o'smirlarimiz muxlislar uchun gollar shousini uyushtirib berishdi. Birinchi bo'limning 22 daqiqasida Shodiyor Shodiboyev hisobni ochgan bo'lsa, oradan bir daqiqa vaqt o'tdi. Dilshod Abdullayev hisobni 2-0 ko'rinishga keltirib qo'ydi. Yetkazib berdi zarba. Gol 2-0. Ikkinchi bo'limda muxlislar yana 3 ta gol guvohi bo'lishdi. Gollarga Laziz Mirzayev, Zikrillaxon Muxtorov hamda Abdulhamid Turxunboyev mualliflik qildi. Shu tariqa o'smirlarimiz Tojikistonlik tengqurlaridan 5-0 hisobida ustun kelishdi. Natijada 3 o'yinda 7 ochko to'plagan vakillarimiz turnir g'olibiga aylanishdi. Eron vakillari 2-chi o'ringa joylashgan bo'lsa, yaponiyalik o'smirlar 3-chi o'rinni egallashdi. Uchrashuvdan so'ng g'olib va sovrindor bo'lgan jamoalarni tantanali taqdirlash marosimi tashkil etildi. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasiga nomzod hujumchi Sherzod Temirov yangi jamoa bilan shartnoma imzoladi. Gap shundaki, Eron chempionatida to'p tepayotgan futbolchimiz iyul oyida Persepolis bilan amaldagi kelishuvni bekor qilib, jamoani tark etgan edi. Shundan so'ng Eronning boshqa jamoalari bilan muzokaralar olib borgan 23 yoshli hujumchi Paykon bilan shartnoma imzoladi. Ma'lumot uchun, Paykon klubi 2021-2022 yilgi mavsumni 16 jamoa orasida 9-chi o'rinda yakunlagan edi. Joriy mavsumda esa 3-chi turdan keyin 6 ochko bilan Sepahon va Istiqloldan keyin 3-chi o'rinni egallab turibdi. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizning so'ngisi edi. Futbol ixlosmandlariga esa Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang deb qolamiz. Albatta, Yoshlar telekanaliga yana katta futbol mavsumi qaytdi va Ispaniya premyerasi bahslarining taqdim etilayotganidan xabaringiz bor. Shuningdek, O'zbekiston Superligasi o'yinlari ham Yoshlar telekanalida namoyish etilyapti. Va yangi davr dasturi tugashi bilan siz Olimpik Sug'diyona bellashuvini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilishingiz mumkin. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. Yangi davr dasturi sizga har doim eng qiziqarli va so'nggi xabarlarni yetkazishda davom etadi. Salomat bo'ling. Xayr.